Spark avtomat so'radingiz, mana avtomat. Kommentariyada yozdingiz, man chiqarishda davom etaman. Xo'sh, balon holatlar yaxshi holatda. Buni qaranglar. O'zini stakasida shoxchalari bor. Oynalar knopkada, poliga tashlab qo'yilgan metan gazlari bor. O'zini material chexolida mana barlari, mana avtomat korobkasi so'raganday. Nima deyapti mashincha? Yaxshi holatda mana. Yangiday turibdi. Hozir motor holatlarini ham ko'ramiz. O, mana. Mana bu motor holatlari, aytganimdek metan gazlari bor. Tayyor holatda mashina. Aka, buni yil nechinchi yil? 22. 2022-yil yurgani. 44 ming. 44 ming. Kraskalari qanaqa? Kraskasi yo'q. Kraskalari toza. Qancha deyapsiz? 10 ming deyapti. 10 ming kelishadigan joyi bor, ha. Kelishadigan joyi bor. Telefon nomer? 90. 90lik. 710. 710. 31 73. 31. 73. 73. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin mana. 5 pozitsiya. Avtomat korobkasi Spark mashinamiz. O'zingiz uchun ko'rib, tekshirib olasiz. Siz so'radingiz, biz chiqardik mana. Spark.